Bugün kunda kelajagimizga egalarning ta'lim olishi, biror bir kasb hunari egallashi, sport bilan muntazam shug'ullanishlari uchun barcha sharoitlar yaratib berilgan. Imkonimsan barkamol avlod shiori ostida o'tkazilgan tadbirda respublikamizning barcha viloyatlari, Namangan shahri hamda tumanlardagi barkamol avlod bolalar maktablarining direktorlari va to'garak a'zolari ishtirok etdilar. Tadbirda barkamol avlod bolalar maktabining madaniyat va san'at to'garagi a'zolari tomonidan ijro etilgan vatan, tinchlik va do'stlikni ulug'lovchi qo'shiq va raqslar barchaga bayramona kayfiyat ulashdi. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan ta'limga tashabbus shiori ostida o'tkazib kelinayotgan barkamol avlod bolalar maktablariga mening hissam umummilliy harakati doirasida Namangan shahri va tumanlardagi barkamol avlod bolalar maktablariga hokimliklarning esdalik sovg'alari topshirildi. Ta'limga tashabbus loyihasiga ko'ra tumanlardagi hokimliklar tomonidan aynan barkamol avlod bolalar maktablarini jihozlash, turli tadbirlarda homiylik qilish fikrlari olg'a surilgan edi. Mana bugungi tadbirimizda har bitta barkamol avlod bolalar maktabiga qandolatchilik to'garaklari uchun jihozlar jamlanmasi topshirildi. Shu bilan birga bugungi tadbirimizda respublika bolalar maktabi direktorlar kengashi a'zolarining barchalari bu yerga jamlanishdi. O'zaro tajriba almashish maqsadida uyushtirilgan ushbu tadbirda viloyatdagi barcha tumanlardagi barkamol avlod bolalar maktablarining faoliyatlarini o'rganishdi. Bundan tashqari bu tadbirda to'garak o'quvchilari va to'garak rahbarlari tomonidan qo'l mehnati asosida yasalgan turli mahsulotlarni sotuvi ham yo'lga qo'yildi. Tushgan mablag'lar maktablarning maxsus hisob raqamlariga tushirildi va bu mablag'lar barkamol avlod bolalar maktablarining moddiy texnik bazasini rivojlantirish hamda ana shu to'garak rahbarlarini rag'batlantirish maqsadida foydalaniladi. Qobiliyatli, izlanuvchan, ijodkorlikka ishtiyoqi baland o'quvchi yoshlarning qiziqqan yo'nalishlarda kasb-hunar egallashi, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishda yuqoridagi kabi bilim maskanlarida yaratilgan sharoitlar ertangi taraqqiyotga xizmat qiladi.